assalomu alaykum amerika ovozining was vashingtondagi studiyasidan bugun siz bilan men odil ro'zaliyev afg'onistondan so'ng yakshanba kuni yaponiyaga borgan jon keri Hiroshima shahriga tashrif buyurgan ilk aqsh davlati kotibi ekanidan faxrlanishini aytdi eslatish joiz ikkinchi jahon urushi yakunida qo'shma shtatlar nagasaki va Hiroshima shaharlariga atom bombalari tashlab ularni vayron qilgan Hiroshima ga tashrifdan asosiy maqsad katta 7 likka a'zo mamlakatlar tashqi ishlar vazirlari majlisida qatnashish edi kerrining aytishicha xalqaro tinchlikka tahdidlarga javob berish uchun hamkorlik zarur katta 7lik majlislariga o'xshash yig'inlar xalqaro siyosiy va xavfsizlik muammolarini birgalikda hal etish uchun muhim imkoniyatdir dedi kerri guruhga britaniya kanada aqsh fransiya germaniya italiya va yaponiya kiradi ilgari katta 8lik formatida ishlagan bu guruhdan rossiya chiqarib yuborilgan germaniya tashqi ishlar vaziri frank valter shtay aytishicha moskva ukrainadagi mojaroni bartaraf etishga hissa qo'shsa guruhga qaytarilishi mumkin vazirlar xirosimadagi majlisda terrorizm janubiy xitoy dengizi xavfsizligi yevropada qochqinlar muammosi va yaqin sharqdagi vaziyat xususida fikr almashgan vazirlar shuningdek ikkinchi jahon urushiga bag'ishlangan tinchlik xotira bog'ini ziyorat qildi kelasi oy yaponiyada katta 7 likka a'zo davlatlar rahbarlari ham majlis qiladi aqsh prezidenti barak obama xirosimaga boradimi yo'qmi ma'lum emas aqsh mudofaa vaziri eshton karter shu hafta osiyoda bo'ladi qo'shma shtatlar filippinda askarlarni joylashtirishini rejalamoqda bazalardan biri xitoy davo qilayotgan janubiy xitoy dengizi yaqinida joylashadi karter filippinda bazani ochish xususida gaplashadi biroq xitoyga bormaydi uning aytishicha mintaqa davlatlari xitoy harbiy qudratidan cho'chimoqda pekin dengizdagi ayrim orollarni o'ziniki deb kerak bo'lsa qurol bilan himoya qilishini aytgan orollarga davo qilayotgan bir necha mamlakat so'nggi paytlarda aqsh bilan harbiy hamkorlikni oshirmoqda Carterning aytishicha qo'shma shtatlar xitoy bilan bu masalada turlicha pozitsiyada bo'lsa-da, vashington munozaraning tinch yo'l bilan mintaqaga zarar yetkazmay hal etilishi tarafdori amerika mudofaa vaziri shuningdek hindiston birlashgan arab amirliklari va saudiya arabistonida ham bo'ladi dushanba kuni yamanda yangi sulh bitimi kuchga kirdi yaman hukumatı va uni qo'llab quvvatlayotgan saudiya arabistoni yetakchiligidagi arab koalitsiyasi 2014 yil oxirida poytaxtni egallab olgan huti isyonchilar bilan jangovar harakatlarni to'xtatishga kelishdi 18 aprel kuni tomonlar quvaytda muzokara qiladi shu kungacha erishilgan bir necha sulh muvaffaqiyat keltirmadi urushdan charchagan oddiy yamanliklar taraflar kelishib olishiga umid qilmoqda ko'plab begunoh odamlar o'lmoqda dedi mana bu kishi hudiylar 2014 yilda sano shahrini egallab olib prezident abdu mansur hadi va uning hukumatini poytaxtdan haydadi hadi avval qo'shni saudiya arabistoniga qochdi so'ng hutiylar janubdagi adam shahridan siqib chiqarilgach u yerga ko'chdi arab koalitsiyasi hutilarni yengish maqsadida ularni havodan o'qqa tutdi yamanga piyoda askarlar safarbar etdi shu kungacha mojaroda olti ming odam nobud bo'lgan mamlakat gumanitar ofatga yuz tutmoqda yakshanba kuni ukraina bosh vaziri arseniy Yatsenyuk lavozimidan ketdi uning iste'fo haqidagi arizasi seshanba kuni parlamentga yo'llanadi yatsinyuk 2014 ming o'n to'rtinchi yil fevraldagi davlat to'ntarishidan so'ng hokimiyatga kelgan edi mamlakatning boshi iqtisodiy va siyosiy inqirozdan chiqmas ekan yatsinyuk o'z iste'fosini saylov konstitutsion va adliya islohotlarini o'tkazishga yevropa ittifoqi va natoga qo'shilish yo'lida yaxshi imkoniyat dedi

fevral oyida parlamentda yatsinyukni ishdan olishga qaratilgan chora yetarlicha ovoz to'play olmadi bundan norozi ikki fraksiya hukmron koalitsiyani tark etdi yatsinyuk iqtisodiyotning yomonlashishida islohotlarning sekinlashishida ayblanmoqda mamlakatda korrupsiya kuchaygan agar qonunchilar yangi bosh vazirni tanlay olmasa prezident petro poroshenko muddatidan erta saylovlar o'tkazishni buyurishi mumkin biroq ayrim tahlilchilar nazarida erta saylovlar mamlakatni yanada bo'lib qo'yish ehtimoli yuqoriligi bois poroshenko bu qadamdan o'zini tiyishi mumkin prezidentning parlamentdagi fraksiyasi bosh vazirlikka oliy rada spikeri vladimir groysman nomzodini olg'a surgani ma'lum aqshning fazogirsiz uchadigan yuk tashuvchi SpaceX dragon raketasi juma kuni florida shtatidan uchirilib yakshanba kuni xalqaro fazo stantsiyasiga qo'ndi stansiyaga 3 tonnadan ortiq yuk yetkazildi jumladan oziq ovqat ilmiy tajribalar uchun ashyolar va uskuna hamda pishiriladigan modul ushbu modul havo o'tkazmaydigan elastik matodan tayyorlangan bo'lib uning ochiq kosmosda harorat va radiatsiyaga chidamliligi sinaladi modul bir oydan so'ng hishirilib ikki yil davomida fazogirlar har kuni uning ichidagi sharoit va axborotni kuzatib boradi maqsad marsga kelajakdagi parvozlarda undan yashash uchun uychalar yaratish space dragon kemasi bir oydan so'ng ilmiy namunalar bilan yerga qaytishi kutilmoqda amerika ovozi bugun sizlar uchun tayyorlagan xabarlar to'plami mana shulardan iborat edi men odil ro'zaliyev xayr salomat bo'ling